Mana do'stlar, ko'rib turganlaring xandon pista. Eronda eng yaxshi pista sortlaridan, Akbariya Ahmadiy sortlaridan 500 ming dona jami pista ko'chatlari yetishtirilyapti. Nomerlarimiz 90lik 368 0119 raqamlaridamiz mana. Pistalarimiz уже 1 yoshli, 2 yoshli pista ko'chatlari mavjud. O'zbekistonda barcha viloyatlariga доставка, yetkazib berish xizmatlari bor mana. Ha, do'stlar. Endi chiqyapti ko'pi. Mana. Pistaga baho berasizlar. Ko'chatlardan kimga kerak bo'lsa, aloqaga bemalol chiqinglar. Ko'rib turganlaringdek, faqat pista ko'chatlari emas, bizda butun mevali nihol ko'chatlar savdosi mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni qoldiramiz, aytib ham o'tdik. Kimga yaxshi yangi navlardan shu tarzda chiroyli bog'lar tashkil qilinishi kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz profilda, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.